O'rtoq, nima chaqirdi, o'rtoq? Ular Jashura qizni bizni chaqiribdi, chiqqan shuni, o'rtoq. Bo'ldi, ketdi. Oho, nechinchi etaj? Yetti etaj. Lift ishlaydimi? Normal lekin. Bo'ldi, ketdi. Assalomu alaykum, kelinglar. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ozdilar, men chaqirib yuboraman. Dada. Siz ko'chada odam chaqiribdi. Mepdan shekilli. Bosamiz, batilni tushib kerak bugun. Targetliklar, batil, batil. Sochimni asli qilmasligim kerak edi. Bosamiz, jigarlar, jigarlar, batilda bugun yutishimiz kerak. Agar bugun yutsam, dadamni videosini qo'yaman. Bosamiz. Onangni, man sanga necha marta aytganman? Blogerchilik qilmagin deb. Blogerchilikda barmog'im bormi, ya? Ambulatoriyaga administrator. Onangni. O'zim sochiga aytgandim o'sha quloq erali. Qani, keling, necha bo'ldi? Qani, ichkariga marhamat. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Ushlab qo'ying. Siz ham ushlab qo'ying. Kelinglarchi, yuringlar, qani. O'tiringlarchi, uydagilar, didi bolalar, O'tay, o'zimiz. Yo'q, o'tiringlarchi. Ha, o'tay, o'zimiz ham. Yo'q, mayli, mayli, mayli. Soat tuzumi? Ya, adashman. Kiringlarchi, qani mana. Mana, qani. O, Ha, berma. Gemeroy. Qani, o'tiringlarchi. Yo, bismillah. Qani, ilohi omin. Gazdan, svetdan, MIPda Xitoydan kelmagan bo'ling. O'zi qayerdan kelinglar, bolalar? Sovchilik. Endi, bolalar, qaysi birini kuyov bo'lmoqchisizlar? Mana shu kishi, aka. Nima ish qilyapsiz o'zi? Qaysi nima aytaman, trendligim, blogligimmi? Trading blogerlik deb qo'ysa berman edilar ekan. Trading bilan shug'ullanaman man. Ya, gap yo'q. Ma bu basharani ko'rib bakalashga terarmiki siz keldi. Yo'q, man tradingman. Ya, gap yo'q, qani. Как раз man sizdagi inson kutib turgandim. Kelgan sovchilar bittasi blogerman, uni so'kmagan blogerman deydi. Gap yo'q. Qancha topasiz o'z oyiga? Temoshodligini aytamizmi? Yo, otni o'z mashinani tepib haydaydi. Shu oyiga 15 ming, 16 ming topamiz. So'mdami? Dollarda. Endi sizlar o'tirib turinglar. O'zim blogerlarni yomon ko'raman. To'g'risida qayerdagidir aylanib turman, blogerman deydi, man uni so'kmagan blogerman deydi. To'g'ri, aka, o'zi bashkaradan ham ko'payib ketibdi shunaqa. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Assalomu alaykum. Menga jang. Ya, hozir bo'ldi. Hozir kelaman. Hozir biz ketmasak, bizni ham bilib qo'yadi blogerligimizni. Tezroq ketish kerak. Abdugoniyga menga jang ber. Sardor gangster bilan urushaman. Ay, pullos odam bilmaysan sen. Sen pullos odam. Toy bola, man sizga blogerchilik qilmang deganman. Blogerchilikni yomon ko'raman deganman. Dadajon, ma'lumotchi. Ye? Kelgan yo'qlar. Voy pulosli, manga tilayman deydi o'zicha. Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе видна. Как сын грустит о матери, как сын грустит о матери, грустим мы о земле, она одна. А звезды, тем не менее, Manga bunaqa blogerlik kerak yo'q.